بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Qalbni kengaytiradigan, yurakni yozadigan, g'am tashvishlarni bulutini ketkazadigan amallardan bittasi bu sayohat. Sayohat degani albatta katta pulni sarflab boshqa chet o'lkalarga borishni tushunmaslik kerak. Tog'larga chiqib ketish, o'rmonlarga rihla qilish, sahrolarni kezish, qirlarga sayr qilish, tabiatni qo'yniga chiqish, tog'u toshlarga nazarga solish, daryolarga bir tikilib o'tirishlik. Biz sayr sayohat deganda avvalambor shuni nazarda tutyapmiz. Uyda dimlanib o'tirolmaslik. Birodar, iching torayib, asablaring taranglashib, yuraging siqilib, dod degan kelib ketadi ba'zida. Chidamay ketasan. Shart ishlaringni yig'ishtirda, do'konni ochma bugun. Mashinangga o'tir, chiqib ket shahardan. Tog'ga chiqib ket, o'rmonga chiqib ket, yaylovga chiqib ket, sahroga chiqib ket. Bo'g'ilib, dimlanib, shaharda tutunni, changini yutib o'tiravermasdan, ora-orada shunaqa qilib turgan. O'zingga bir kun dam olish ber. Hozir ayni shunaqa qiladigan payt. Adirlarda hozir rosa bir ko'karib biz adirlar, tog'lar chiroyli bo'lgan payt. Ochiq turgan mana shu koinotning kitobiga nazar solish kerak, birodarlar. Shunda Alloh taoloning qudratini, azamatini guvohi bo'lamiz. Ko'klamzorlar, go'zal bog'roqlar, bir-biriga tutashib ketgan o'rmonlar, tog'dagi archazorlar, bularni bari sen bilan menga, birodar, Alloh taoloning qudratini, azamatini ko'rsatib beradi. Buni ko'rishing uchun uydan chiqish kerak. Birodar, uyingdan chiq. Shahardan tashqariga chiq. Atrofingdagi narsalarga qara, tomosha qil, fikr qil. Toqqa ko'tarilda. Baland toqqa ko'tarilda, uzoqqa nazaringni tikib tur. Yozilasan. Kenglik insonning qalbini yozadi. Alloh azza va jalla jannatga siz bilan bizni da'vat qilgan paytda jannatni maqtab, uni kengligini aytadi. Astagfirullah, va sari'u ila mag'firatin min robbikum va jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Taqvodorlar uchun tayyorlab qo'yilgan jannatga shoshilinglar. Qanaqa jannat u? Robbingizdan bo'lgan mag'firatga shoshiling, jannatga shoshiling. U qanaqa jannat? Kengligi osmonlar yerdan ko'ra keng. Jannat aytilganda uni kengligi aytilyapti. Birodar, tashqariga chiq. Daryoda bo'yiga kelganda suvini oqishiga uzoq tikilib tur. Sharqirashiga uzoq quloq tutib tur. Zilol suvdan to'yib ich. O'rmonga bor, daraxtlarning turli tumanligiga qara. Ularning rangi, shakli, barglari haqida fikr qil. O'pkangni chuqur-chuqur to'ldirib nafas ol. Shunda ruhing qushdek yengil bo'lib qolganini ko'rasan. O'zingni erkin his qilasan. Saodat osmonida suzasan. Uyingdan shartta chiq. Uyingda shartta chiq. Telefonni tashla, ko'zingdagi qora pardani uloqtir. Allohga tasbih aytgan holingda mana shu tashqarida sayr sayohat qil. Biz sayohat deganda shu narsani nazarda tutyapmiz. Bu hammamizning qo'limizdagi bor narsa. Lekin erikamizda, "Qo'y" deysiz. Nima qilaman deysiz. Зона комфорта degan so'z bor. O'zbekchasi qanaqa bo'ladi? Зона комфорта bo'ladi. Siz o'sha ertaman borasiz do'konga, telefonda o'ynaysiz, savdo bo'lsa bo'lmasa o'tirasiz, qaytib kelasiz, uy uxlaysiz. Somolga borasiz, yana o'sha ishni qilasiz, o'sha komfort zonasidan chiqa olmay qolganmiz. Chiqib ko'ring-da, haqiqatan sayohat qilish qiyin boshida. Qo'y deydi, nima qilasan deydi, hozir zarurmi? Issiqda qara deydi. O'tir undan ko'ra telefon o'ynab deydi. Yangi seriyasi chiqibdi deydi. Qaysini? Shuning uchun birodar, bitta xonaga tiqilib olib, biqinib yotib olib, o'zingni qatl qilmagin. Chunki o'zingni tugatishda eng oson yo'li shu. Telefonga qaraysiz, ko'zingiz tinib ketganidan to'xtatasiz, to'g'rimi? Yo batareyasi o'tirib qolgandan to'xtatasiz, yo qoningiz og'rib ketgandan turib to'xtatasiz. Mana shunday qarab o'tirasizlar. Somolga borib telefonga qarab o'tirasizlar. Birodarlar, telefon o'ldiryapti bizni. Birodar, sen o'tirgan bu xoning butun olam degani emas. Seni o'zing butun insoniyat emassan. Nimaga endi mana shunday bir siqilib o'tirishing kerak? Axir Alloh taolo senga infiru xifafan va thiqola demaganmidi? Nima degani bu? Yengil holinglarda ham, og'ir holinglarda ham qo'zg'alinglar, ya'ni qimillab harakat qilinglar degani. Tashqariga chiq, tabiat qo'yniga chiq, o'sha yerda o'tirib Qur'on tilovatini qil. O'sha yerda o'tirib tasbih ayt. O'sha kenglikka chiqib turib subhanalloh deb bir 10 marta aytganda, chuqur o'pkani havoga to'ldirib turib. Ana shu kenglikda o'tirib, daryoda sharqarashi ostida, qushlarda chug'ur-chug'ur ostida, shamolda esishi ostida, keng osmon, toza havo ostida o'tirib Qur'on o'qi. Tasbih ayt, istig'for ayt, Muhammad alayhissalomga salovat ayt. Yengillik tortasan. So'raylarda doktorlar ham xuddi o'sha gapni aytadi. Hoji aka sabr ko'chaga chiqib bir havo pavo almashtirib turing, a? Yotavermang, mana qilib yotaversangiz, u doktor aytsa chiqasizlar. Qalbing yoziladi. Siqilishlar, asab torliklari ketganini ko'rasan, yengil bo'lib qolasan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam hayotini qaranglar. Bundan 1400 yil avval yashagan, sahroda yashagan Makka ahli bo'lgan Quraysh tug'ilgan chaqaloqlarini jismonan, ruhan tetik bo'lishligi uchun sahroga berib yuborishar ekan. Bundan 1400 yil burun mashina yo'q edi Makkada. U yerda tutun, gaz, chang yo'q edi. Sahro edi, havosi toza edi, lekin shunaqa bo'lsa ham Quraysh arablari bolalarini sahroga berib yuborardi emizikli bolalarini. Nima uchun? Sahroni havosi toza, sahroda ulg'aygan bolalarning fe'li keng, ovqati sodda, oddiy, har kuni jismoniy harakat. O'sha zamonlarda ham shuni tashvishini qilishgan ekan, birodarlar. Bundan tashqari birodarlar, hamma payg'ambarlar qo'y boqqan. Hamma payg'ambarlar qo'y boqqan. Ma min nabiyyin illa varo'al g'anam degan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Payg'ambar borki qo'y boqqan. Buni hikmati katta. Qo'y haydab yuradi, jismoniy harakat. Ertaroq uni o'ngga burish kerak, chopga burish kerak, boshqarish. Yolg'iz qolarkan tafakkur qiladi. O'lim haqida, hayot haqida, Alloh haqida, o'lgandan keyingi narsalar haqida. Ammo shahardan boshini chiqara olmaydigan odamlarda bu narsa bo'lmaydi. Hech bo'lmasa-chi birodarlar, sayr qilib qabristonga kiraylik. Eng yaqini, eng yaqini shu shaharning ichida. Kiring, qabrlarga bir qarang, ibrat olasiz. Mana avvalgi darslarimizda aytib berdik, bir yigit iymonsiz, dindan uzoq, shu bir xudosiz bo'lib o'tayotganda, ota bolasini iymonsiz ketayotganligini, iymonsiz qolayotganligini o'ylab siqildi va vafoti oldida bir vasiyat qildi. Nima qildi? Bolam, men o'lganimdan keyin meni ko'mib kelib, mana shu xonaga kirib, 40 kun mobaynida yarim soat yoki 20 daqiqa o'tir dedi. Nima qilaman o'tirib dedi? Jim o'tirasan faqat dedi. Hali yigit otasini ko'mib keldi, aytganidek 40 kun mobaynida 20 minutdan o'tirdi. Keyin Allohni topdi, iymonga keldi. Nima uchun? Chunki boyagi dunyosidan uzilib, telefonidan uzilib, jim o'tirib fikr qilishga imkon bo'luvdi. Hayotni g'alag'ovuridan, hayotni chang to'zonidan qutulib fikr qilishga imkon bo'luvdi, Allohni topdi. Nafas qisadigan, uyda o'tirib asablari tarim bo'lib qolgan bemorlarga ham tabiblar shu narsani tavsiya qilishadi. Nimani tavsiya qilishadi? Uyda qamalib o'tira olmasdan ko'chaga chiqing, sayr sayohat qiling. Ha, biz yuragimiz siqilib ketsa, sayr sayohat qilamiz. Qayerga boramiz? Ey yashang. Bozorga boramiz. Bir yozilib kelay deydi, asabi o'lib keladi. Yana fe'li tor bo'lib keladi. Narx-navolarni ko'rib turib asabi o'ladi. Yana yuragi siqiladi. Dollarning kursini ko'radi, yana ta'bi xir bo'ladi. Qarabsizki, sayr sayohati teskari natijani berdi. Alloh taologa yerlarning eng mahbubi masjidlar, Alloh taologa yerlarning eng mabg'uzi bozorlar degan. Ke birodar, ana shu saodatni topish uchun, fikr yuritish uchun, mulohaza uchun sayr qilamiz. Alloh taolo ayni shu narsaga sen bilan meni buyurgan. O'nlagan oyatlarda yer yuzida sayr sayohat qilishimizni Alloh taolo sen bilan bizga amr qilgan. Mana shu siz bilan bizdan avval yashab o'tgan ummatlarda holidan xabar bo'lishimiz uchun mana shu sayr sayohat qilishga Alloh taolo bizni buyurgan. Astagfirullah. Qul siru fil ard fanzuru kayfa bada'al xalq thumma Allohu yunshi'u an-nash'atal akhirah innalloha ala kulli shay'in qodir. Ey Muhammad alayhissalom ayting. Yerda aylanib Alloh dast avval qanday qilib yaratganini ko'ringlar. So'ngra Alloh ularni ikkinchi marta paydo qilur. Albatta Alloh barcha narsaga qodirdir. Mana siru fil ard deyapti. Yerda sayr sayohat qilinglar deyapti. Astagfirullah. Inna fi xalqis samawati val ardi va ixtilafil layli van nahari la ayatin li ulil albab. Sayohat qilsak nima bor bizga? Robbimiz aytayapti. Osmonlar va yerning yaralishida hamda kecha va kunduzning almashib turishida aql egalari uchun Alloh taoloning borligiga dalolat qiladigan oyat alomatlar bor. Ular kimlar? Ular sayr sayohat qilganda nima deydi? Allazina yadhkurunalloha qiyaman va qu'udan va ala junubihim va yatafakkaruna fi xalqis samawati val ard. Robbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina azaban nar. Ular turganda ham, o'tirganda ham, yotganda ham Allohni eslaydi. Hamda osmonlar va yerni yaralishi haqida tafakkur qiladi. Aytishadiki, Parvardigor, bu borliqni behuda yaratganing yo'q. Sen bunaqa bekorchi ish qilishlikdan, behuda biron ish qilishdan poksan. O'zing bizni jahannam azobidan asragin. Birodar, sayr qiling, sayohat qiling. Oddiy misol, Bishkekka yuramiz mashinada. Bir yayraysan, yangilanib kelasan. Insonni tabiati bir xillikdan zerikadi. Bu uni tabiati. Doim rutinli ish, monotonli ish bir xilda. Ertaman turadi, do'konga boradi, keladi. Do'konga boradi, hech qanaqa bir yangilanishlik yo'q. Inson bu narsadan malollanadi. Shuning uchun hikmatda aytiladi, safar qalbdan g'amni aritadi, g'amni ko'taradi. Ilm talabida safar qilish foydalari degan kitobda shunday deyiladi. Safarning foydalari. Mana endi safarni gaplashyapmiz. Odamlar safarida qanchalar rohatlanadi. O'zining yurtidan chiqqan vaqtida hayajonlanadi. Har bir manzil va joylardan o'tib borarkan, qalbi va a'zolarida lazzatni topadi. Tizilgan qishloqlar, bog'roqlar, chiroyli shaharlar, ularning tabiatlarini ko'rib, yuragiga xursandchilik to'ladi. Shaharlarni kezib yurib, avvallari ko'rmagan narsalarni ko'radi. Turli xil madaniyat va odatlar bilan tanishadi. Yo'lda, daraxtzorlarda, soya salqinlarda dam oladi. Xullas, safar qilgan inson yangilanadi. Mana endi tabiblarni, ya'ni ilm bilan isbotlab qo'ygan haqiqatlarni o'qib beraman ba'zilarini. Sayr qilgan, sayohat qilgan odamga nima bor? Ilmiy isbotlangan haqiqat. Sayr va sayohatning foydalari. Birinchidan, immunitet mustahkamlanadi. Havo almashadi-da, havo almashadi. Ikkinchidan, sayohat insondagi stressni yechadi. Stress nima? Tushkunlikka tushish, qo'rquv, vahima, xavotir, stress. 21-asrda yashayotgan odamlarning vabosi mana shu stress deyiladi. Asablarni tarenligiga. O'zingni bolangni g'alvasini ko'tara olmaydigan bo'lib qolgansan. O'zingni bolangni g'alvasini, u boshqasini qo'y. Uchinchidan, miyani kuchayishiga sabab bo'ladi. To'rtinchidan, yurak qon tomir kasalliklarining xavfi pasayadi. Beshinchidan, jismonan sog'lom bo'lishga sabab bo'ladi sayohat qilgan odam. Oltinchidan, fikrlash doirasi kengayadi. Yana sayohat qilgan odamda o'ziga bo'lgan ishonch ortadi. Sayohat qilish kerak yigitlar, yoshlar. Sayohat insonni pishiradi. Musofir bo'lmaguncha nima degani bu? Ha, o'sha safarga chiqasan, qiyinchilik ko'rasan, o'zingni nimaga yarashingni ko'rasan. Yangi do'stlar orttirasan, vaqtingni naq o'zingga sarf qilasan, kayfiyating chog' bo'ladi, internetga bog'liqlik degan kasaldan omonda bo'lasan. Katta shaharlarda yashaydigan odamlarni asablari bilan kichkinaroq shahar yoki qishloq joyda yashaydigan odamlarni taqqoslasangiz, albatta farqi bor. Shaharda tor ofislarda ishlaydigan odamlar bilan dala bog'da ishlaydigan odamlarning asablari o'rtasida katta farq bor. Katta shaharlarda yashaydigan odamlarda juda ko'p qismini fe'li tor, asabi tarang. Biroq ularga gapirmasa iloji bo'lsa. Tek qo'y meni deydi. Bitta gap kam, ikkita gap ko'p. Sal narsaga lopat yonib ketadi. Bularni muqobilida tolada ketmon chopadiganlarni olinglar. Bog'bonlarni olinglar yoki tog'larda qo'y boqib yuradiganlarni qaranglar-da. Ularda asabi haqida gapirmasak ham bo'ladi. Og'ir bosiq, asabi o'rnida. Xullas birodar, iching torayib ketdimi? Asablaring taranglashib ketdimi? Yuraging siqilib dod degin keldimi? Shart ishlarni bir kun yig'ishtirda, mashinangga o'tirib shahardan tashqariga chiqib ketdi. Toqqa chiq, o'rmonga chiq, yaylovga chiq, sahroga chiq, bo'g'ilib dimlanib uyda o'tirma. Agar bunday qilib o'tiradigan bo'lsang, o'zingni halok qilasan. Qalbni kengaytiradigan, yurakni yozadigan, g'am tashvish bulutlarini ketkazadigan ishlardan bittasi sayr sayohat. Sabr bilan ziynatlanishlik birodarlar buyuk ulug' insonlarning sifatlaridan. Ana shunday bir ulug' insonlar qiyinchiliklarni keng yurak bilan, kuchli iroda bilan, mustahkam iymon bilan qarshi olishadi. Agar birodar sen bilan men ham ustimizga kelayotgan qiyin, mashaqqatli kunlarga sabr qilmasak, sabrdan boshqa nima qila olamiz? Bundan boshqa qanaqa yo'l bor? Sabr qilish esa birodar, aniq bilginki, Alloh taolo bilan birga bo'lsak oson bo'ladi. Alloh taologa bo'lgan iymoning bilan seni sabring komil bo'ladi. Haqiqiy sobir banda bu mo'min banda bo'ladi. Iymoni qancha komil bo'lgan sari kishining sabri ham, sobirligi ham shuncha komil bo'ladi. Astagfirullah. Wasbir va ma sabruka illa billah. Alloh taolo aytadi, sabr toqat qiling, yolg'iz Alloh yordami bilangina sabr qilishga qodir bo'lursiz. Mana aytdik, Allohga iymoni komil insonni sabri ham komil bo'ladi. Sabr nima edi o'zi? Sabr shikoyat qilmasdan yashashlik. Sabr degani shikoyat qilmaslik. Alloh bergan kunga rozi bo'lishlik. Alloh bergan kunga qanoat qilishlik. Chunki sizga yoqmayotgan shu kun bundan bettarroq bo'lishi mumkin edi. Mana shu narsani o'ylang, shukr qiling, rozi bo'ling. Inson Alloh bilan birga bo'lar ekan, sabrli bo'lishligi oson bo'ladi. Sabr birodarlar, insonni baxtga, saodatga olib boradigan muhim sabablardan bittasi. Sababga birodarlar har kuni muhtojmiz. Har lahzada muhtojmiz. Eng katta sabr Allohning sabri. Eng katta sabrni Alloh taolo qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar, hech bir kishi eshitgan musibatiga Allohdan ko'ra sabrliroq emas. Kofirlar Allohning xotini bor deyishdi. Bolasi bor deyishdi, Allohni haqorat qilishdi. Alloh sabr qildi bunga. Sabr qildi, ularning rizqlarini qoldirmasdan ato qilaverdi. Demak, birodarlar, sabr qilishlik bu mo'minda topiladigan eng ulug' sifatlardan. Hammamiz bilgan Asr surasi. Val asr innal insana lafi xusr. Robbimiz subhanahu va taolo aytayaptiki, asrga qasam, qasamki inson zoti bor, dunyoga kelibdi, ziyonga kiribdi. Qasam bilan aytayapti. Dunyoga kirding, ziyonga kirding. Faqatgina to'rtta sifat egalari bu ziyondan omonda. Iymon, solih amal, bir-birini haqqa chaqirish va oxirgisi sabr. Chunki siz iymoningiz bo'lsa, solih amalingiz bo'lsa, bir-biringizni haqqa chaqirsangiz-u, ammo mana shu ishlarning yo'lida keladigan mashaqqatga sabr qilmaydigan bo'lsangiz, bu amallar foyda bermay qoladi. Sabr birodar oxirgisi. Buyuklarning hayotiga qaraydigan bo'lsangiz, ularning hayoti xuddi ana shu balo, musibatlar musobaqalashadigan bir maydonga o'xshaydi. Bitta balo, bitta musibat ketmasdan turib ikkinchisi bostirib kelgan. Bular o'zlariga sabrni qalqon qilib olishdi, Allohga bo'lgan ishonch bilan o'zini himoyalashdi. Ulug' insonlarning yo'li shunday edi. Qiyinchiliklarni yengishgan, mushkullarni yerga tashlashgan, shu bilan g'olib bo'lishgan. Astagfirullah. Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur. Sizga yetgan balolarga sabr qiling. Albatta mana shu ishlarning maqsadga muvofiqrog'idir. Eng ulug' ishlardan bittasi. Ustingga bir qiyinchilik kelsa birodar, musibat kelsa, ishing fasobrun jamil deyish. Yusuf alayhissalomni bo'ri yeb ketdi deb akalari Yoqub alayhissalomga yolg'on xabar olib borishdi. Yoqub alayhissalom nima dedi? Fasabrun jamil. Vallohul musta'anu ala ma tasifun. Endi meni ishim chiroyli sabr qilish, sizlar aytayotgan ishga, ishda menga Alloh taolo o'zi nima bo'lsin, yordamchi bo'lsin. Endi nima qila oladi? Endi nima qiladi? Sabr qiladi. Sen ham birodar, meni ishim chiroyli sabr deginda ishingni davom etkazaver, sabringda davomiy bo'l. Va yana qaytarib aytamiz, seni sabr toqat qilishliging Allohning yordami bilan bo'ladi. Parvardigor sabr qilishlikka quvvat ber, rozi bo'lishlikka, qanoatli bo'lishlikka o'zing quvvat ber deb Alloh taologa duo qil. Fasabrun jamil vallohul musta'anu ala ma tasifun. Fasbir sabran jamila. Bas chiroyli sabr bilan sabr toqat qiling. Mana endi chiroyli sabr qanaqa bo'ladi? O'ylab ko'rganmisizlar? Chiroyli sabr qanaqa bo'ladi? Indamay tishingizni qo'yib turishmi? Yo odamlarga borib shikoyat qilishmi? Chiroyli sabr qanaqa bo'ladi? Chiroyli sabr qiyinchilikdan qutulib ketaman deb aniq ishonib sabr qilishing. Bu ishni oxiri albatta yaxshilik bilan tugaydi deb ishonib sabr qilishing. Shu musibatga sabr qilsam ajrga ega bo'laman deb aniq ishonib sabr qilishing. Shu musibatga sabr qilsam gunohlarimga kafforat bo'ladi deb aniq ishonib sabr qilishing. Mana shu sabr chiroyli sabr deyiladi. Qiyinchilik birodar har qancha